Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qadrli vatandoshlar. Bu hududda yaqindagina bitta kottej ko'rsatgandik, sotiladigan kottej. Bugun ikkinchi kottejimizni ko'rsatamiz. Lokatsiya prosta gap bo'lishi mumkin emas. Juda ham yaxshi joyda, ishonavering, juda ham yaxshi joyda. Chunki shunday bo'lsa maktab ko'rsating, 59-chi maktabmidi? 59-chi maktab yonida detsad bor. Bolalaringiz mana shu yerda maktabga va bog'chaga borishi mumkin. Taksiga xarajat qilmaysiz. Kommunikatsiya 24 soat bor, suv, gaz, sveta muammo yo'q. Shahardan 5 kilometr uzoqlikda desek bo'ladi. Aynan Tayloq qirog'ini yonidan 200 yoki 300 metr ichkari kirganda mahalla bo'lyapti. Ko'chalarimiz asfalt qilingan. Sharoitlar juda ham yaxshi. Bugungi kunda Samarqand shahrida 3 xonalik xonadonlar 90 ming dollarga sotilayotgan bir paytda sizga men 88 ming dollarga 6 sotilik chiroyli kottejni ko'rsataman, taklif qilaman. Qalay zo'rmi? Videoga bitta like bosamiz, ekranga yaxshilab joylashib olamiz, o'tkazmasdan oxirigacha tomosha qilamiz. To'liq ma'lumotni olamiz. Ketdik, bir boshdan boshlaymiz. Bugungi uyimiz tez hisoblanadi, 6 sotiqdan iborat, kadastr hujjatlari notariusga tayyor. Shunda olib kirib yashasa bo'ladi. Hozirgi holati yomon emas, o'rtacha holatda uyimiz asfijit qilingan desak ham bo'ladi. Endi qayta jihozlab bo'laveramiz. Fasad qismini ko'rsating, 3 ta deraza tushgan, reshotkada derazalarimiz. Ko'cha tomondagi yo'llarimiz to asfaltgacha stajga qilingan, latoklar o'tgan. Uyimizda darvozasi temirlik, oq rangli darvoza bo'ladi. Marhamat, ichkariga kiramiz. Bismillahir rohmanir rohim. Menga eng yoqqan tomoni mana shu darvozaxona bo'ldi. Juda ham zo'r sharoit qilingan. Tepasi yopilgan, polnosta firma qilib, stajkada mashina ketadi, suruq qo'yish mumkin, stol qo'yish mumkin. Soya salqingina bo'lib turibdi. Kottejimizga nima o'zgartirishlar kiritilgan? Hozir men sizlarga aytib o'taman. Kottejda standart bo'yicha devorlari, ya'ni chegaradosh devorlari sal pastroq bo'ladi. Buni ko'tarib, ustini mana shunday tunukam bilan yopib qo'yibdi. Devorlarimiz anchagina baland. Hozirgi kunda uyda hech kim yashamaydi, do'stlar. Mana shunday sal tartibsiz bo'lib turibdi desak bo'ladi. O'tlar o'sgan, bu yerda chiroyli qilib meval daraxtlarni ekib, yashil zonalarni chiroyli bezatib, mazza qilib yashasak bo'ladi. Tur burchak shaklida bo'ladi. Burchakda mana shu tomonda tashqaridagi sanuzel bo'ladi, mehmonlar uchun alohida sanuzel. U tomonda esa, tomonda ko'rsating, letni kuxna uchun sharoit qilingan, ya'ni kichiroq bo'lsa-da, ustini naves qilib, yozgi oshxona sifatida foydalansa bo'ladi kelajakda. Endi xonalarga o'tamiz. Xonalarimiz 4 ta xonadan iborat, juda ham katta zal bor. Sanuzellar ichkarida bor, oshxonalar va bugungi uyimizga do'stlar suv uchun yomkis ham qo'yilgan, banyani ustida ana shu burchakda bo'la, mana shu tepada yomkis bor, ya'ni bak qo'yilgan. Uylarimizga kirish eshigimiz temirlik eshik qo'yilgan, mana shu yer kichiroq zinacha bo'ladi. Marhamat, ichkariga kiramiz. Hol qismi, ya'ni kirovrish bo'ladi. Devorlar aboy qilingan, patologlar natijnoyda, gipsokarton yonlari. Bosh qatdan remont qilib olsangiz ham bo'ladi, hozircha yashasa ham bo'ladi. Holati yomon emas. Eng asosiysi xonalar razdelni skvoznoy planirovka bo'ladi. Domlarga o'xshab, ya'ni kvartiralarga o'xshab, guluxoy xonalar tushmagan bo'ladi bugungi uylarda. Bu qo'l yuvish xonasi bo'lyapti maxsus. Alohida. Bu yoqda bitta oshxona bo'ladi. Hozir shuni ko'ramiz. Bu oshxona bo'lish kerakmidi o'zi yo spalni bo'lganmi bu? Tushunmadim. Oshxonani spalni qilibdi. Demak, uyimiz 5 xonaga aylanyapti, oshxona balkonga ko'chgan. Bu o'zi proyekt bo'yicha oshxona bo'lishi kerak. Bu yerda bitta spalni sifatida foydalanyapti. Bu xonamizda 2 ta deraza mavjud. Biri darvoza xonaga qaraydi, ikkinchisi hovli tomonga qarab turadi. Natijada qora rangda, devorlar aboyda, oyoqdagi oshxonaniki proyekt bo'yicha o'zi lilonim bo'ladi. Hozir ham lilonda turibdi. Qolgan joylarimiz parketni polda. Bu yerdan eshik bor, ya'ni balkonga yoki oshxonaga chiqish eshigi mahkam. Keyingi o'rnus xonadan tomosha qilamiz oshxonani. Endi uyimizning asosiy mehmonxonasi bor mana shu yerda, shuni ko'ramiz. Marhamat. Mana mehmonxona. Endi bu yerda eski bo'lsa-da mebellar turibdi. Agar kimgadir kerak bo'lsa, bu narsalar qoladi. Kerak bo'lsa, muhtoj odamga beraversangiz, savob bo'laveradi. Bu narsalar qoladi uyda. Endi mana shu zal orqali oshxonaga o'tarkanmiz. Oshxonamiz mana shu joyga ko'chgan. Bu o'zi aslida proyekt bo'yicha ochiq balkon hisoblanadi. Tapchan deylardi. Tapchan qilgan ko'pchilik buylar mana yopib, eshik romlar qo'yib, bu yerda oshxona qilib foydalangan. Oshxona mebellari, gaz plitalari mana shu joyga o'rnatilgan. U yerdan bo'yniki spalniga o'tish eshigimiz ham bor, boya ko'rsatdik. Ketdik. Endi yotoqxonalarni ko'ramiz.
Uyumuzda ikkita bolalar uchun alohida yotoqxona bor, ya'ni o'g'il bola uchun alohida, qiz bola uchun alohida. Hozir bitta yuvinish xonasini ko'rsatamiz. Umumiy sanuzel bo'lyapti, issiq suv uchun ariston qo'yilgan, issiqlik sistemasi o'zini katyoli bor tashqarida, atapleniya sistemalari qilingan. Va bu yerdan hojatxonani ko'rsating, bu alohida. Mana shu hojatxonaning tepasida bak turibdi. Uyda hech kim yashamaganligi sababli mana shu bakdan suv oqqan ekan do'stlar, zatob bo'lgan. Devorlarimiz mana shu yerda va mana bu yerda shuni ko'rsataman. Bitta mana shu xonani asvijit qilish kerak. Bu bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona, deraza ko'cha tomonga qaragan reshotkada. Mana bu tomonni ko'rsating. Kelganda ko'rasiz, mana suv oqqan, mana shu yerda boshqatadan bitta remont qilish kerak. Suv ochiq qolib ketgan ekan, hozir oqmaydi, yopib qo'yibdi. Keyingi xonamiz. Bu ham bolajonlar uchun mo'ljallangan yotoqxona, spalniya bo'ladi. Ya'ni o'g'il bolaga alohida, qiz bolaga alohida spalniya bo'lyapti bugungi uyimizda. Bu yerda ham deraza ko'cha tomonga qaragan reshotkada bo'lyapti. Endi ota-onalar uchun kattaroq xonamiz bor, spalniya. Marhamat, shuni ko'ramiz. Bu yer remontlar juda ham yaxshi turibdi. Devorlar aboy qilingan, kombinatsiya ishlov berilgan va mana bu tomon televizor tomon ham dekorativ ishlov berilgan desak bo'ladi. Gipsokartondan ishlab chiqarilgan va moyishi aboylar yopishtirilgan. Polda laminat, patolog natijnoy, led chiroqlarni bitta almashtirsak yanada ham yorqin bo'ladi. Menimcha mana shular hammasini ko'rsatdik. Bu yerda hamma xonada deraza bor, reshotkada deraza romlarimiz akvaplast 2 qavatlik. Koridor qismidagi patologiya ham ko'rsating, natijnoy bo'lgan. Mana bu lyustralarga lampochka o'rnatsak yanada ham chiroyli bo'ladi bugungi uyimiz. Xo'p, mana shundan iborat bo'lyapti. Demak, 6 sutkalik kotej. Xonalarni ko'rdingiz, holati yomon emas, bemalol kirib yashasa bo'ladi. Bugungi uyimizga 88 ming dollar pul so'ralyapti, ya'ni kelishtirib beriladi. Xonadon egalarining raqamini yozib qo'yamiz, bemalol telefon qilib batafsil ma'lumot olib, barakani qiloramiz. Manzilimiz Samarqand shahar, Taylov krogidan 300 metr chiqariga kirganda bo'ladi. Maktab, bog'cha yonida joylashgan. Gaz, suv, svet 24 soat bor. Hammaga chiroyli uylar nasib qilsin. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' va salomat bo'lamiz. Videoga like bosib, do'stlarimizga ulashib qo'yamiz. Rahmat.